Assalamu alaykum. Uzblog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Quvonchbek. Sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi 8 sotkadan iborat 2 qavatli xonadonni bugun ko'rsatamiz. 9 xonadan iborat, undan tashqari podvol qismlari ham xonalarga ajratib qo'yilgan, dam olish zonalari ham bor. Xonadonga kirib kelishda 2 ta darvoza bo'lib, ularning ikkalasini ham avtomobil kirg'azishligimiz mumkin bo'ladi. Demak, yerlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, burchatkalar terib qo'yilgan, qimmat-qimmat burchatkalar terilgan. Xonadonning oldi tarafida mana shunaqangi yashil zona bog' maydoni bor. Xonadon bir taraflama joylashgan, undan tashqari bir qavatli inshootlari ham bor. Bu yerda ko'p yillardan beri ekilgan daraxtlar ham bor, ya'ni bu yerda unib o'sgan daraxtlar bor, archalar bor va manzarali daraxtlar ekib qo'yilgan. Xonadon joylashgan manziliga orientiriga to'xtaladigan bo'lsak, yaqindagina ochilgan Sampi bozorchasi nomli targ'ov sentrining yonidagi mahallada joylashgan, undan tashqari u yerda Sampi universiteti ham mavjud. Juda ham chiroyli holatga, juda ham go'zal holga keltirib qo'yilgan xonadon, narxi ham unchalik qimmat emas. Endi esa xonadondagi bir qavatli inshootga kiramiz. Bu yerda oshxona va mehmonxona joylashgan bo'ladi. Oshxonada hamma shart-sharoitlar bor. Mebellar mana shu xonaga mos keladigan qilib tanlab qo'yilgan, juda ham qimmat bo'lgan mebellardan foydalanilgan. Endi esa bu yerdagi oshxonaning yonida joylashgan mehmonxonaga o'tishimiz mumkin. Mehmonxona uzun va keng qilingan, fotologlari ham juda ham baland va hovliga qaragan bir qancha derazalari mavjud. Endi esa hovliga o'tamiz va bu yerdagi avtopalif sistemalari va yashil zonalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek, avtopalif sistemalari ishlab turibdi. Bir qanaqa vaqt belgilanadi va mana shu vaqt davomida xonadonning yashil zonasida suvlar sepiladi va avtomatik tarzda o'chiriladi. Endi esa podvol qismiga o'tmoqdamiz. Bu yerda tugallanmagan xonalar ham mavjud. Biz hozir tugallangan xonalarni ko'rsatamiz. Dam olish zonasida ham hamma shart-sharoitlar mavjud ko'rib turganingizdek. Mana bu ekraningizda ko'rib turgan joy bu yuvinish xonalari, jakuzi xonasi bo'ladi, dam olish zonalaridan biri. Bu yerda dush va kabina o'rnatilgan va undan tashqari rus hammomi ham mavjud. Podvol qismidagi dam olish zonalarini ko'rsatdik. Endi esa hovlidan xonadonning ichkarisiga kiramiz. Xonadonga ichkarisiga kirganimizda mana hol qismi bo'ladi. Hol qismi orqali xonadonning boshqa bir xonalarga o'tishimiz mumkin. Hovliga qaragan derazalari mavjud, patologlari ham juda ham baland qilingan va juda ham chiroyli holatda remont qilib qo'yilgan. Eshiklari MDF eshiklardan foydalanilgan. Holda esa parket to'shalgan. Undan tashqari podvolga tushib ketishlik uchun yana bitta zina eshigimiz mavjud va ikkinchi qavatga ko'tarilishligimiz uchun zinalar mavjud. Birinchi qavatdagi umumiy sanuzel xonamiz, bu yerda ham jakuzi, undan tashqari dush va kabina o'rnatib qo'yilgan. Unitaz va hamma shart-sharoitlar yetarli, hovliga qaragan derazalari bor, juda ham keng holatida ko'rib turganingizdek. Patologlarda esa natijniy patolog tortib qo'yilgan. Endi esa xonadondagi mehmonxonaga tashrif buyuramiz. Juda ham go'zal holatdagi xonadon ko'rib turganingizdek, mahallaga qaragan bir qancha derazalar mavjud.
Endi esa birinchi qavatda joylashgan mehmonxona, yotoqxonaga tashrif berishimiz mumkin. Ya'ni mehmonxonalarni mana shu joyda joylashtirishingiz mumkin yoki kattalar yotoqxonasi o'rnida ishlatishingiz ham mumkin bo'ladi. Kengligi jihatidan juda ham kattakon bo'lgan yotoqxona ko'rib turganingizdek, polga tarkib to'shalgan va mahallaga qaragan derazalari mavjud. Bu esa patolog qismi. Ko'rib turganingizdek, hamma xonalarda konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilamiz va u yerdagi shart-sharoitlarni tushuntirishga harakat qilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda mana shunaqangi juda ham katta va keng bo'lgan hol qismi bizni kutib qoladi. Bu yerda hovliga qaragan derazalari mavjud. Bu yerda faqat yotoqxonalar, undan tashqari ofis xonalari ham mavjud ikkinchi qavatning o'zida. Bu yotoqxonalardan biri hisoblanadi. Mahallaga qaragan derazalari mavjud. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 515 ming dollarga baholanmoqda. Ekranda ko'rsatilgan telefon nomerlariga qo'ng'iroq qilib, uy egalari bilan bog'lanasizlar va Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi 8 sotikdan iborat bo'lgan 2 qavatli 9 xonali xonadonni sotib olishingiz mumkin. Bu esa yana bir yotoqxonamiz. Bu esa yana bir yotoqxonamiz. Yotoqxonalar juda ham katta-katta va keng qilingan ko'rib turganingizdek. Bu esa ofis xonasi, xohlasangiz bemalol mana shu joyda o'z ishlaringizni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Judayam go'zal holatdagi xonadon. Mana shunaqaki yana bir yotoqxonamiz bor. Bu yerda yangi uylantirmoqchi bo'lgan farzandlaringiz uchun yotoqxona judayam go'zal holatda tushadi. Bundan tashqari hovliga qaragan balkon qismlari ham bor. Hovli ikkinchi qavatdan juda ham go'zal ko'rinmoqda ko'rib turganingizdek. Toshkent shahri Yunusobod tumani o'zi Toshkentning eng havosi toza bo'lgan rayonlaridan biri. Chunki ishlab chiqarish zavodlari bu yerda joylashmagan. Mana shu yotoqxonaning o'zining mana shunaqangi sanuzel xonalari ham mavjud ko'rib turganingizdek. Bu hammasi yangi sanuzel xona. Xonadon sizga ma'qul keldi degan umiddamiz. Sizlar bilan Kamina Quvonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.